Olaylar ham tushdi. Bo'ldimi, ketdingmi? Qayerga? Ha, 3 kun oldin oilachi toqqa boramiz dedik-ku. Yo'q. Sizlar bemalol. Jasur, Said, xafa bo'lmanglar, men ishlarim bor. O'yin buzuqlik qilmang endi. Uzr bo'ldi, men ozgina ishlarim bor. Yaxshi borib kelinglar. Tog'ga erkaklar boradi-da. Tog'ga erkaklar boradi? Ha. Ajoyib. Sizlarda tog'ga erkaklar boradi deb shuni aytsa kerak-da, to'g'rimi? Erkak kishi pul topadi, to'g'rimi? Mazza qilib tog'ga chiqib dam oladi, yeydi, ichadi, to'g'rimi? Dam oladi. Yashash kerak. Yashash kerak. Lekin bolalar och o'tiradi. Sen oxirgi marta qachon bozor qilding, Jasur? Bilmaysan. Sen men bilan tushgansan bozorga, unda ham meni uyimga bozor qilganimizda. O'zingga biror narsa olmaysan. Men oilamni oldin ta'minlab qo'yaman. Bolalarim to'q bo'ladi. Ana o'shanda menga toq tatiydi. Uzr. Gap yo'q, erkaklar. Sizlarga gap. Dunyoga keldik